Sarvari koinot boshqa bir hadisda aytadilar: kim qayerdan mol topayotganiga, foyda topayotganiga e'tibor qilmasa, Olloh ham uni do'zaxga qaysi sababdan kirib ketayotganiga parvo qilmaydi, deb Rasuli Akram alayhissalom aytyaptilar. Bugun beparvolar ko'p. Mana yaqinda bir 3 kun bo'ldi, 200 minglik mol olgan, mol bergan odam telefon qilyapti: "Qori aka, hozir mana shu mendan mol olgan oldimda turibdi, shuni yozib chizib qo'yaylik guvohlar sababidan." "Yo'q", debdi, "shu og'zaki bo'ladi, shu man sendan oldim, yetadi mana shu gapim, lafzim." Ha, Olloh aytgan Baqara surasida, guvohlar asosida yozib chizib belgilab qo'yishligimizni Olloh aytgan. Tashlab berdim shu ma'lumotni, o'sha oyatni. Mana hozir qori aka tashlab berdi Baqara surasini oxirgi oyatlari. Yozmabdi. Bu qanday odam? Azizlar, dinimizga rioya qilaylik. Dinini rioyasini qilgan odam barakaga erishadi, inshaalloh.